O'zbekiston polvonlari bilan mashhur. Shoir aytganidek, kurashsa polvonlar kurashsin, urushsa xo'rozlar urushsin, ana itlar urushsin, qo'chqorlar urushsin, odam urushmasin. Polvonlar kurashadi, O'zbekistonimizni bayrog'ini ham dunyoni turli qit'alarida baland qilib ko'tarib kelishyapti. Hali bizni o'zbek kurashchilarini birov yengani yo'q. Shuning uchun ham biz kurashchilar assotsiatsiyasiga iltimos qildik, bizni to'yimizga ham bir kurashchilarni jo'natinglar. Chunki azal azaldan ota bobomiz to'ylarda ko'pkari bo'lardi, uloqlar bo'lardi, kurashchilar bo'lardi. Shu kurashchilar kelsin bizni to'yimizga deb iltimos qildik. Kurashchilarni jo'natishdi. Men ularni laqablari bilan chaqirar ekanman. Marhamat, kutib olamiz. Faqat kurashda ham tovoq degan gap bor ekan. Tovoq, ya'ni bosqich, mukofot qo'yilar ekan. Uchinchi tovoqqa ot, tuya qo'yganmiz. Ikkinchi tovoqqa Tiko, Matiz qo'yganmiz. Birinchi tovoqqa Nexia bilan Seksiya qo'yganmiz. Bitta Nexia, ikki xonali Seksiya qo'yganmiz. Nexia Asakada, Seksiya Angrenda, agar nasib qilsa, qaysi biri yutsa o'shalarga. Hozir ruxsat bersanglar, men eng og'ir vazndagi polvonni sahnaga taklif qilsam, sizlar qarshilar chalib turasizlar azizlar. Qotima polvon. O'zimga keldim. Qotib qoladigan odatlarimiz bor. Nimaga u qotma polvon? Assalomu alaykum, qotma polvon deyishdi sizni. Suyagimiz mana shu kurashda qotgan, qotgan, qotgan. Yoki raqibingizni qotirib qo'yasiz. Qotirib qo'yaman. Meni ko'rganda qotib. Bosvorim, bosvorim. Nimani? Oyanimi? Mana. Bo'ldi ana sal. Qotib qoladigan odatlar. Asabdanmi deyman? Asabdan. Kim bilan kurashaman men kim bilan kurashaman? Shu bitta hamda qattiqroq otmaganmi sizni? Yo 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 yo. Shundan keyin qotib qoladigan bo'lmaganmisiz? Men kim bilan kurashaman o'zi? Qani chaqiring, to'yga kurashish kerak degan ekan, mana biz keldik mana. Xo'p, o'zingiz ixtiyoringiz bilan keldingizmi? Ha, biz o'z ixtiyorimiz bilan boramiz kurashlarga. Men qaysi kurashga borsamki, o'zim ixtiyorim bilan yuraman. Hamisha ixtiyorim o'zim bilan birga. Ixtiyorjon! Agesta kurashing. Jon. Jon. Kim biz bilan kurashadi? Astagfirullah. Men vesimga qaramang meni. Ancha vesimet qilaman. Mana men deganni yelkasini kuragini yerga tekkizaman men. Bo'ldi, joyi keldi. Qotib qolsa bu qalar ekan-da, ha? Qani biz bilan kurashadigan? Siz bilan kurashadigan chaqiringmi? Chaqiring. Menga bardosh berasiz. Seksiya kerak emas, seksiya kerak emas menga. Menga obro' kerak, obro'. Bo'ldi, o'zim keldim. Bugun qotgan obro' topasiz, xudo xolasa. Qotib qoladigan obro' topib qolasiz. Keyingi polvonimizni taklif qilamiz, olqishlaringizni ayamang. Eng yengil vazndagi polvon. Yotma polvon, kuragi yerga yotgan emas, shunaqa polvon deb aytishdi. Marhamat. Menga unaqa qarama sen, ey. Menga unaqa qarama dedim, qarama dedim, menga unaqa qarama. Menga unaqa qarama, menga unaqa. Qotib qoldingiz-u? Bo'ldi. O'zimga keldim. Qotib qoldingiz-u? Ana polvonmisan, polvon. Yashay, yotma polvon. Yelkasi yerda yotmagan. Mana men tekkizaman bu yelkasini. Yelkasini yerga tekkizmagan. Agar tegmasa yerni yelkasiga tekkizaman.
Baba ko'chada ham shunaqalar ko'p bo'lsa, sallol midbastan sallol ham, bittani tammani bilasanmi sallol? O ma'qolis man tushmaz, bratanmi kerak bu? Kurashda ham bor ekan shunaqalar. Ha? Kurashasizmi? Kurashaman. Kurashasiz. O'zi kurashadimi men bilan? Men bilan o'zi. Qorama menga unaqa. A ko'zi xudo qaraganda berib qo'yibdi. Nima baqirasiz? Qaramadi to. Faqat o'zbek xalqining maqoli to'g'ri, qo'rqoq oldin mush ko'tarardi. Gapirsin, kurashasanmi men? Mayli, gapiring biroz. Men bilan kurashasanmi, ha? Kurashaman. Men bilan kurashasanmi? Gapir. Kurashaman. Gapir. Gapir, yotma. Gapir. Gapir. Kurashasanmi? Ради меня gapir. Ради мамы gapir. Gapir. Ayting. Kurashasanmi? Gapiring. Kurashasanmi? Ovozim larzaga sola hozir. Umman qotib qoladi. Gapir. Men kichik odam bilan kurashsam qitam keladi. O'xshatmasdan uchratmas. Kurashasanmi? Kurashaman. Shop tur. Tor tor. Va qo'laqtam ketdi. Menga to'va qildi. Men sharqona kurashlar bilan ham shug'ullanganman. Nima bilan? Sharqona kurashlar bilan, yakka kurashlar bilan shug'ullanganman. Hozir mana shunaqa stilda uraman. Voya! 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 Quat qolona ke tobaq. Voya! Yala qotib qoldi. Darlarim kuchli. Juda ham kuchli. Hatto uzoqdan ham ta'sir qiladi. Ayo. Ayo, urusham. Bu Bruce Lee degani bor-ku, zo'r edi u ham. 40 ga chiqmay o'lgan. Siz uzoq yashaysiz, o'zbekcha kurashinglar endi, bitta bob, o'zbekcha kurash qani, anaqasida qila. Ota-bobolarimizga o'xshab kurashinglar, unaqa. Ha, qarana, ana. Ana, ana, ha, ana, ata, ata, qilasa, ana, ha, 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 ey, aman, ey, aman, asiram, bekasam, binoyam, girtoram, umrimda gezmaram, gulzor, bog'i sayrim, naylaram, pasti bahor olmasa, siz bulmas polvon boshi aman bo'lsa kurashda yengilmas aman ey aman ha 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 ay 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 Thank you.
bo'ldi, boringlar. Toba qildim. Bo'ldi. Qiziqchilarni to'yga kelgan polvonlari ham mana. G'alati.